Assalomu alaykum hurmatli Agrohouse mijozlari, Agrohouse kuzatuvchilari. Biz 13-iyun 2026-yil Bekobodga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Black Pearl gibridi duragay ekilgan. Hozir dehqon akamiz bilan batafsil biz qayerdamiz, o'zlarining ismlarini aytib tanishtiradilar. Assalomu alaykum dehqon buva. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Xo'p, dehqon buva, biz Bekoboddalik kelganmiz aytdik. Faqat joyni qayerda joylashganligini ayting. Qayerga kelganmiz hozir? Shu Bekobod rayoni mustaqillik. Joy mustaqillik deyiladi. Bekobod mustaqillik deyiladi. İsmingizni ham aytsangiz? Zohid. Zohid akam. Zohid akamni mana bu yerda juda ko'p ekin ekilingan. Biz faqat hozir shu Black Pearl ekilgan dalaga keldik, joyga keldik. Bu qancha joyda ekilgan dehqon bu joyimiz? Bu hozir 15 sotik joyga ekilgan. Joyga ekilgan, 15 sotikga. Ekish sxemasi nechiga nech, masalan, ko'chat oralari nechiga? Ko'chat oralig'i endi har bir ko'chatdan ko'chatga oraliq 45 sm. Bunaqasiga 60 sm. Uchtani kengligi 60 sm. 60 sm. Endi qarang, Black Pearlni sug'orish biz ko'ryapmiz, kapelni qilgansiz. Deyarli hamma bu yerda kapelnida sug'oradi. Kapelni tomchilatib sug'orish shunday. 15 sm mi kapelning oraligi? Shunday, 15 sm. Sug'orishda masalan necha marta sug'ordingiz mana shu ekilgandan to hosilga kirguncha? Taxminan bo'lsa ham. Buni sug'orishda ko'proq uni esimizda yo'q, lekin bunday rangiga qarab bilamiz. Ehtiyojiga qarab sug'oravergansiz. Ha, shunday ehtiyojiga qarab. Xo'p, qarang. Endi ko'p suv ham kasallik chaqirib yuboradi, kam suv ham kasallik chaqiradi. Ha, shuni so'ramoqchi edim o'zi. Shunday. Demak, siz holatga qarab, ehtiyojga qarab sug'oravergansiz. Suv ko'p talab qiladimi o'zi yoki o'rtacha? Endi bu qanday? Asosan yer tayyorlanishiga bog'liq ekan-da bu sug'orish. Yerni shu qanday kuzgi kunda bir yaxshi og'darilib, yaxshi tayyorlansa, suvni o'ziga olishi, tagidagi tomir otishlari shunda yaxshi bo'lar ekan. Mana siz 15 sotikni tayyorlagansiz. Qanday tayyorlagansiz? Masalan, go'ng solganmisiz, amapos berganmisiz? Yo'q, bu yangi teplitsa bo'lgani uchun go'ng solindi. Bu yangi yerlar bo'lgani uchun, masalan, 3 yil yaxshi hosil bera oladi. Yerni o'zini oziqasi. O'zini kuchi bilan. Keyinchalik go'ng solinadi, u baribir kerak bu narsa. Tushunarli. 3 yilgacha demak, uncha ko'p narsa bermaysiz. Yo'q, 3 yilgacha endi 3 yilgacha o'zini kuchi yetadi. Keyin bir almashasizda va boshqa ekinga bo'ladi. Yo'q, almashish ekinish bo'lishi kerak. Tushunarli. Endi qarang. Gullash meva tugishlari qanday? Yaxshimi? Masalan, sizni qiynamadimi gullashlari, meva tugishlari? Yo'q, bu endi meva tugishida asosan shu shamollatishni to'g'ri qilish kerak. Shu shamollatish to'g'ri qilsangiz, gulni ushlab qoladi. Unga endi beriladigan ozuqalar, masalan, kaliylar, borni berasiz. Ana shu narsalarni shu sotuvchilarimiz bilan maslahatlashib olamiz. Masalan, etap birinchisida bunday bergan bo'lsak, ikkinchisiga buni o'zlari tavsiya qiladi, biz o'zimiz so'rab boramiz. Shunga qarab beriladi. Endi asosan shu shamollatishda gullarni ushlab qolish, beradigan ozuqalarni vaqtida bersangiz, o'shanda hosildorlik zo'r, yaxshi. Qarang, buni ko'chatini qachon yerga o'tkazasiz? Bu ko'chatni biz shu yil 20-fevralda ekdik. 20-fevralda yerga tashlagansiz. Lekin uni stakanga urug'ini tashlagan vaqtimiz noyabrda. Juda yaxshi. Noyabrda tashlab, demak, nimaga bu uzoq emasmi fevral? Yo'q, uzoq emas. Buni endi qancha uzoqroq vaqt ushlasangiz, ertaroq hosilga kiradi. Tushunarli. Ko'chatni ham o'zingiz qilasiz? Ha, ko'chatni o'zimiz qilamiz. Yaxshi. 20-fevralda ekdingiz. Birinchi terimni qachon qildingiz, esla olasizmi? Birinchi terimni endi rosa hosil beradigan kuni 60 kun deganda to'liq yaxshi hosil beradi. 60 kunda demak birinchi terimni qilgansiz. Demak bu 20-fevral, 20-mart, 20-apreldan keyin, 20-apreldan keyin ekanda. Mayda boshlarimi? Yo'q, 20-aprellarda уже terdik, undan oldin terdik. Shu 55 kunlarda terdik-da. Endi qarang, bu gullashni aytdik, o'g'itlashchi qanchalik, nima o'g'itlar berdingiz? O'g'itlar endi shu kaliylar berdik, shu 13, 40, 13 o'sha narsalarni berdik. Keyin u hasharotlarga qarshi azot qanchalik? Selitra, karbamidlar qanaqa berasizlar? Masalan, pomidorda ko'pincha ular azot bilan ko'p ishlaydi-da, selitra beradi, karbamid beradi. Sizlar unaqa narsalarga? Yo'q, endi azot miqdorini shu beramiz, shu 50%, 30%, 35% azotli beramiz asosan. Endi bir marta berasiz-da, to'g'rimi? Shunday. Shunaqa. Endi kali ko'p yaxshi ko'radi o'zi baqlajon, kalini yaxshi ko'radi, kali yaxshi berar ekansizlar-da sizlar. O'zi bu gaplashganimizda ham endi Dorilashgacha, qaysi kasalliklarga o'zi ko'p tushadi baqlajonda? Endi baqlajonga endi shu trips ko'p qiynaydigan.
Aha. juk kelib qoladi. Aha. Endi ko'p chanqatib yuborsak, Aha. chanqashdan anavi anaqa tushyapti. Ha, suv demak chanqatib qo'yish kerak emas ko'p. O'rgamchi kana kelib qoladi. Ko'p chanqab qolsa, shu o'rgamchi kana tushirib qo'yamiz. Shu bir xil me'yorda ushlab turamiz, shu rangiga qarab bilamiz-da endi buni chanqaydi, chanqamaydi. Tushunarli. Shunday. Endi hosildorlikka kelsak, mevani og'irligi shu eng yiriga qancha siz ko'rdingiz? Bozor uzganimiz shu bozorga ham chiroyli bo'lib ko'rinadigan bo'ladiganlari 250 gramm, 200 gramm. Bozor talabi, ha? Bozor talabi. Endi kimdir maydarog'ini qiladi, asosan shu 70%, 70% 200 grammlik uzamizda. Tushunarli. Demak, siz necha yildan beri endi agar Blackda yaqinda boshladingizmi yo ancha yildan beri ekasizmi buni? Bu Baqilajon bizga mahallamizga kirib kelganiga ancha bo'ldi, yillar bo'ldi. Endi men o'zim ekishni boshlaganimga shu 7-8 yil bo'lib qoldi shekilli. Demak, siz endi 7-8 yillik dehqon sifatida baqlajon ekmoqchi bo'lganlarga, boshqa rayondagilar, ya'ni Bekobod ko'pchilik ekadi, ko'pchilik biladi. Tavsiya qilgan bo'larmidingiz Black ekishni tavsiya qilamiz albatta. Buni ekishsa bo'ladi. Ekadigan narsa u hosildorlik zo'r. Tonna ko'p beradi. Endi puli arzon bo'lganda ham tonnasi ko'p bo'lib, o'zini o'zi oqlaydi-da. Endi masalan, hosildorlik ko'p deyapsiz-ku. Taxminan aytib olasizmi? Deylik, 10 sotiq joydan qancha hosil olish mumkin? Shuni aytib olasizmi? Endi men masalan hisoblashimcha tajribangiz katta ekanda. 1 tonna oshiq uzamiz. Endi bitta baqlajon menimcha 5 kilo hosil bersa kerak. Bitta ko'chat, ha? Bitta ko'chat. Endi shunday bo'lganda mingtasi 5 tonna. Shunday. Menimcha shunday. Juda yaxshi hisoblab berdingiz. Tabiiy hisoblab berdingiz-da. Demak, tavsiya qilasiz. Tajribangiz yuqori, bu juda ham yaxshi. Azizlar, ko'rib turibsizlar. Uzoq yillik tajribaga ega bo'lgan dehqon akamiz qo'ldan kelgancha sizlarga maslahat berdilar, tavsiya qilyaptilar. Albatta, issiqxonani mana sharoitini ham ko'ryapsizlar. Hozir biz kadr ortida mevalarni ham qo'yamiz, ko'rasizlar. Savolinglar bo'lsa, izohlar qismida qoldiringlar. Dehqonboy, sizga kattakon rahmat. Vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Sizlar ham ishlariga muvaffaqiyat. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat.